Assalomu alaykum, futbol xulosmantara e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Angliya Premier Ligasi MU Liverpool bilan bahsda mavsumdagi ilk g'alabasiga erishdi. Angliya chempionatining 3-chi turdan o'rin olgan so'nggi o'yinda g'alaba nimaligini bilmay kelyotgan Manchester United va Liverpool Old Traffordda to'qnash kelishdi. 1-chi bo'limda Sancho, 2-chi bo'limda Rashford tomonidan urilgan gollar mankunaliklarga Ten Hag gol ostidagi ilk ochkolarni keltirdi. Yagona javob to'pi Saloh hisobiga yozildi. MU 3 ochko bilan 14-chi pog'onaga ko'tarildi. 2 ochkosi bor Liverpool 16-chi pog'onaga tushdi. Manchester United bosh murabbiyi Erik ten Hag APL 3-chi turdan o'rin olgan Liverpoolga qarshi o'yindan so'ng o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Bu hali boshlanishi, ancha sovuqqon va xavfli o'ynay olamiz. Bugungidek jamoa bo'lib o'z ruhimizni ko'rsata olamiz. Rashford va Sancho gol urganidan xursandman. Fernandes boshqaruvni o'z zimmasiga oldi. Sardorlik bog'ichi uni ruhlantirdi. U Varan kabi yetakchilik fazilatlarini namoyon etdi. Ular o'yinga katta ta'sir ko'rsatishdi. Bizga ko'proq yetakchilar kerak, ular g'alaba qozonishimiz uchun zarur. Qoniqdim, lekin nafaqat Liverpoolga qarshi, har bir bahsda shunday o'ynash kerak. Premier Ligadagi har bir bahs qiyin va har doim o'z fazilatlaringizni ko'rsatishingiz kerak. Bizda 50-60 ta o'yin bo'ladi. O'yindan o'yinga tarkibni tanlaymiz. Maguire va Ronaldo haqida yana gapirishim shart emas. Ular ajoyib o'yinchilar va kelajakda shu jumladan qisqa muddatda g'alabalarga o'z hissalarini qo'shishadi. Bizda kerakli tarkib bor, bunga ishonchim komil. Lekin transfer onasi hali yopilmagan va biz nafaqat songa, balki futbolchilarning sifatiga ham e'tibor berishimiz kerak, deydi Ten Hag. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Klopp MU'ga qarshi safar o'yini uchun yetarlicha zarbalar berdik. Jarohatlar borasida qiyin holatdamiz. Liverpool bosh murabbiy Yurgen Klopp APL 3-chi turdan o'rin olgan Manchester United bilan o'yindan so'ng o'z fikrlarini bildirdi. Ular o'yin boshida juda tajovuzkor bo'lishdi va keyin nima bo'lishi aniq edi. Raqib tajovuzkor o'yini bahs boshidayoq ustunni nishonga oldi. O'tkazib yuborilgan 2-chi gol vaziyatni murakkablashtirdi. Golimizdan so'ng o'yin qizg'in kechdi. Albatta, biz kutgan natija emas. Tinchlanganimizda aql bovar qilmaydigan ko'plab vaziyatlar yaratdik. MU'ga qarshi safardagi o'yin uchun yetarlicha zarbalar. Biroq vaziyatlardan foydalanish kerak. 2-chi bo'limda De Gea fantastik save amalga oshirdi. Mukammallikdan yiroq o'ynadik, 100% tayyor emas edik. Doimo ta'qibchi rolda bo'lishimiz kerak edi va bu biz xohlagan narsa emas. Raqibning qarshi hujumga o'tish qobiliyatini hisobga olsak, bunda vaziyat qiyinlashadi. 2-chi golda menimcha ofsayd bor edi, ammo boricha harakat qilishimiz kerak. Jarohatlar borasida qiyin holatdamiz. Bizda bu hafta 14-15 o'yinchi bor edi va endi ular ham jarohat olmasligiga ishonch hosil qilishimiz kerak. G'alaba qozonishimiz kerak edi, bilaman bu ahmoqona tuyuladi, lekin menga shunday tuyuldi. Vaziyatimizdan xavotirdaman, ammo bu real holat, deydi Klopp. Casemiro Ronaldo barcha davrlarning eng yaxshi o'yinchilaridan biri. Umid qilamanki, u MU'da qoladi. Casemiro Real bilan xayrlashib, Manchester Unitedga rasman o'tishdan oldin Cristiano Ronaldoning klubda qolishiga umid bildirdi. Men o'tayotgan klub jahonning eng katta jamoasi ekanligini unutmang. Bu jamoa hozir avvalgi natijalarni qayd eta olmayotgan bo'lsa-da, buyukligi bo'yicha Real bilan raqobatlashishi mumkin. Ronaldo, men u bilan hali gaplashganim yo'q. Umid qilamanki, u jamoada qoladi, chunki u jahonning barcha davrlardagi eng yaxshi o'yinchilardan biri. Realda o'rganganim har kuni g'alaba qozonish an'anasi, MU'da ham davom ettirishni istayman. Premier Ligani ichkaridan bilish, to'p surish qiziq bo'ladi. 30 yoshimda ham faoliyatimning cho'qqisidaman va yangi klubimda ham futboldan zavqlanishda davom etaman, deydi Casemiro. Avvalo Casemironing Manchester klubiga o'tishi Ronaldoning jamoada qolish qaroriga ta'sir qilgani haqida xabar qilingan edi. Manba: MU yangi hujumchi bilan kelishuvga erishdi.
Manchester United yangi futbolchi bilan kelishuvga erishdi. Xabarlarga ko'ra PSV hujumchisi Cody Gakpo MU'ga o'tishga rozi bo'lgan. Uning agenti hamda ingliz giganti shaxsiy shartlar borasida bir to'xtamga kela olgan. Bu haqda Niderlandiya mediasi xabar tarqatdi. Manchester United yoz oxiriga qadar hujumni kuchaytirishni maqsad qilgan. Avvalroq Antonioning MU o'yinini tomosha qilgani haqida xabar qilingandi. Messi Fransiya chempionatining eng zo'ri. Xabaringiz bor, PSG Liga 1-ning 3-chi turda Lil ustidan yirik 7-1 hisobida g'alaba qozondi. Parijliklar tarkibida Lionel Messi gol urdi va golli uzatmani amalga oshirdi. Argentinalik futbolchi 2022-yil boshidan buyon Fransiya chempionatida 12 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Bu Yevropaning top 5 ligalar o'yinchilari orasida eng yaxshi ko'rsatkichdir. Messi joriy mavsumda 4 ta gol va 2 ta golli uzatmani amalga oshirdi. PSG ayni paytda Liga 1 turnir jadvalida 9 ochko bilan yakka-yakka peshqadamlik qilmoqda. Klubda hozirgacha jami 16 ta gol bo'lib, atiga 3 ta gol o'tkazib borgan. Marata APLdagi sobiq jamoasiga qaytishi mumkin. Madridning Atletico klubi hujumchisi Alvaro Morata Chelsea'ga qaytishi mumkin. Ko'klar bosh murabbiyi Thomas Tuchel Barcelona futbolchisi Pierre-Emerick Aubameyangni klubni tark etgan Timo Werner va Romelu Lukaku o'rniga asosiy transfer maqsad sifatida ko'rmoqda. Avvalroq Aubameyang Kataloniya jamoasini tark etishdan manfaatdor emasligi, chunki klubda o'zini baxtli his qilayotgani haqida ma'lumotlar paydo bo'lganda. Bu esa aristokratlar boshliqlarini hujum chizig'ini kuchaytirish uchun boshqa variantlarni izlashga majbur qiladi. Sport nashrining xabariga ko'ra, aynan Morata Tuchelning taktikasiga mos nomzod bo'la oladi. Eslatib o'tamiz, Alvaro avvalroq Chelsea'da 2 mavsum o'ynab, raqiblar darvozasiga 24 ta gol urgan. Cristiano Ronaldo Manchester United'ning Liverpool ustidan qozongan g'alabasiga munosabat bildirdi. Manchester United'ning 37 yoshli Portugaliyalik hujumchisi Cristiano Ronaldo ijtimoiy tarmoqlarda jamoasining Liverpool ustidan qozongan g'alabasiga bag'ishlangan postni chop etdi. Yaxshi bajarilgan ish qo'llab-quvvatlaganingiz uchun Old Traffordga kelgan barchaga rahmat degan Ronaldo. Kechagi bahsda Cristiano 86 daqiqada maydonga tushdi. Manchester United ushbu g'alaba evaziga turnir jadvalida so'nggi o'rindan 14 pog'onaga ko'tarilishga muvaffaq bo'ldi. Keyingi turda mankunaliklarning raqibi Southampton bo'ladi. O'yin 27 avgust shanba kuni bo'lib o'tadi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qanday bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.